Bizde tahrik diyorligimizde tahrikatiga baba doğudan şikoyat kelib tushgan. Kenjayev Xolmirza aka degan ismli talaba o'qituvchisidan. Meni ham o'zimda ham xabarim bor. Baba doğuda juda katta qurilishlar olib borildi. Eng xursand qiladigan narsa u yoqda toza ichimlik suvi o'tdi. Qancha miqdorda aniq bilmayman, lekin katta miqdorda o'tgani aniq. Shu yerda quruvchilar tomonidan qozilgan va suv quvurlari o'tkazilgan joylarda yo'llar o'z avvalgi eski holatiga keltirilmagan ekan-da. Shu jismlar o'qituvchi shundan shikoyat qiladi. Ayniqsa maktab oldidagi yer loy ahvolda bo'lgani uchun o'quvchilar qiynalyapti, deyapti. Bobota aholi punktini ichimlik suv bilan ta'minlash bo'yicha Bobota hududida 3 bosqichda, ya'ni Bobota aholisini suv bilan ta'minlab 3 bosqichda amalga oshirilishi dasturlar doirasida belgilab olingan. Mazkur dasturga ko'ra 1 bosqichi bizda 18-19 yılda amalga oshirilganmiz. 2 bosqichimiz 2020 yılda amalga oshirilyapti. 2020 yılda dastur doirasida umumiy qiymat 5 milliard 56 million so'm mablag'ga teng bo'lgan qurilishlari amalga oshirilishi belgilangan. Mazkur qurilishlari Zarafshon Termiz xususiy korxonasi tomonidan tender tanlovlarida ishtirok etib yutib olingan. Qurilish doirasida umumiy uzunligi 45 km 800 metr uzunlikdagi magistral tarmoqlar tortilishi rejalashtirilgan. Mazkur tarmoqlarni tortish jarayonlari 2020 yilning 30 dekabr kuniga qadar amalga oshirilishi belgilangan. Haqiqatdan ham mana 45-chi maktab joylashgan yo'l o'sha ko'chaning yoqasidan o'sha magistral tarmoqni o'tkazish jarayonida haqiqatdan oldin toshlangan ko'cha bo'lgan. Bugungi o'sha joyda quvurlarni o'tkazish uchun bilasiz, trenjika olinadi, keyin truba yotqiziladi, keyin qayta ko'miladi. Shu jarayonda endi xohlaysizmi yo'qmi, tuproq tashqariga chiqadi, yana qayta ko'miladi. Shu jarayonda holat shunday bo'lganki, oldin toshlangan ko'cha loy holatiga kelib qolgan, ya'ni shunaqa loy holatiga kelib qolgan. Biz qurilish tashkiloti bilan gaplashganmiz, sababi uni hozir qurilish muddati ham bor. Bu ko'chalar to'liq o'sha qurilish tashkiloti tomonidan qayta toshlab beriladi. Bu loyihasida ko'rsatilgan, amalga oshirilishi belgilangan. Qurilish muddati tugamagan. Yo'q, qurilish muddati tugamagan. Qurilish obyektlari yo'q. Qurilish muddati tugamagan, lekin qurilish tugagan, sababki qurilish tugagan degan hozir sinov ishlari olib borilyapti. Sinov ishlari olib borilyapti. Qurilish foydalanish qabul qilish jarayoni ketyapti. Lekin foydalanish hali to'liq qabul qilib olingani yo'q, sababki hozir o'sha sinov ishlari olib borilyapti. O'sha suv obyektini qancha suv chiqarib berish kerak, o'sha hududlarga yetkazib berilishi, liniyadagi nosozliklar hammasi ko'zdan kechirilyapti. Bugungi kunda mana shunaqa ishlar olib borilyapti. Bu obyekt to'liq qurilish ishlari foydalanish topshirilishi bilan bir vaqtda shu ko'chalarni ham toshlab berilishi nazarda tutilgan. Bu to'liq toshlab beriladi shu qurilish tashkiloti tomonidan. Bu bo'yicha kerak mablag'lar ham ajratilgan. Mana hozir qurilish tashkiloti bilan gaplashib nima qildim, bugun ham gaplashdim mana shu mavzuda. Mana Kenjayev Xolmirza aka mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali qilgan murojaati bo'yicha o'zini ham xabari bor, bugun o'ziga ham shu murojaat bo'yicha savol javob qildim bir ikkita o'sha qurilish tashkilotini o'zi bilan gaplashdim. Endi Bobota hududida haqiqatdan mana bugunga qadar endi suv bilan ta'minlash darajasi, bilasiz, hech qanaqangi suv bilan ta'minlanganlik darajasi yo'q, 0% deydi. Dastur doirasida 12 mingdan ortiq fuqarolarimiz, ya'ni toza ichimlik suv bilan ta'minlanishi belgilangan. Demak, sizlarni nazoratlaringizda turibdi. To'g'ri, bizni nazoratimizda hech qanday nosi bor. Bundan tashqari biz mana Bobota hududida qariyb 23 kilometrga yaqin, biz mana yaqinda mana bir oy bo'lmadi hali, 23 kilometrga yaqin viloyat xalq qabulxonasini rahbarini boshchiligida biz mana viloyat avtomobil yo'llari nimasi bilan birgalikda, tuman hokimligi birgalikda Bobota hududidagi 4 mahallalar, ya'ni Yangobod, Toltog'ay, Oq masjid va Bobota mahallalarida umumiy uzunligi 23 kilometrga yaqin biz ichki ko'chalarini to'liq hashar yo'li bilan toshlab berdik.